bismillahir rohmanir rohim imom nasoiy rha sunanlaridan darsimiz davom etyapti bugun birinchi avgust ikki ming yigirma ikkinchi yil o'tgan darsda istioza ollohdan panoh so'rash kitobiga yetgan ekanmiz elliginchi kitob besh ming besh yuz qirq uchinchi hadis mozim abdullah otalari abdullahdan rivoyat qiladilar bizga bir shudring e, yani siyrak yomg'ir yog'di bir kuni va zulmat tushdi qop qora bo'lib havo ya'ni shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bizga namoz o'qib berishlarini kutib o'tirgandik shunda aytdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam chiqib keldilar bizga namoz o'qish uchun aytdilarki qo'l dedilar ayt an yani, abdullohga aytyaptilar men nimani aytay dedim u abdulloh habib ya'ni hubayb yoki men nimani aytay dedim rasululloh aytdilarki qulhu ahatvni ayt va m ayt dedilar ya'ni falaq va noz suralarini kech kirgizganingda ayt va tong kirganda uch martadan ayt senga hamma narsaga kifoya qiladi shu dedilar aazoga ya'ni mana yani shu hozir bizni mavzumiz tegishli joyi şey demak mana yani shu uchta surani kechqurun asrdan keyin shomgacha bo'lgan vaqtda va kunduzi bomdoddan avval tong kirgandan keyin bomdodgacha quyosh chiqqancha bo'lgan tong vaqtida ana yani shu uchta surani uch martadan o'qish kerak shunda allohdan barcha narsalar yomonligidan panohlangan bo'ladi inson besh ming to'rt yuz qirq to'rtinchi hadis yana shu abdulloh hubaydan men rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan makka yo'lida edim rasulullohdan sallallohu alayhi vasallam bir xilvat topdim bo'sh vaqtlarini ya'ni yaqinlashdimda oldilariga shunda rasululloh menga ayt dedilar men nimani aytay desam ayt dedilar men yana nimani aytay dedim rasululloh aytdilarki ayt uch marta ta'kidlayaptilarda qiziqtirib oxirigacha o'qi surani dedilar keyin keyin surani oxirigacha o'qidilar keyin ana shunda aytdilarki odamlar ana shu ikkisidan afzal narsa bilan panohlanmagan demak qarang o'zi ikkita sura mana panohlanaydigan sura lekin yuqoridagi rivoyatda qul unga qo'sh deyilyapti unda hech qanaqa panohlanish yo'q lekin tavhid surasiligi uchun avvalda bir vasila qilibboriadi suranida keyin panohlaniladi eng yaxshi panohlanilgan narsa mana shu ekan odamlar masalan tumor taqadi bir duo yo'qmi deydi boyoqozonni asraydigan deydi mana eng yaxshi duo farq va noz suralari va ixlosni ham qo'shsa afzal besh ming to'rt yuz qirq beshinchi hadis uqbatiomi men rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ulovlarini yetalab ketayotgandim g'azotda rasululloh ey uqba ayt dedilar men quloq solib turdim so'ngra yana ey uqiba ayt dedilar men quloq solib turdim yana uchinchi marta aytdilar nimani aytay dedim men rasululloh aytdilarki qulhaqatni ayt deb surani oxirigacha o'qidilar so'ngra qul quln ayt deb keyin men ham rasululloh bilan surani oxirigacha o'qib yakunladim so'ngra qulnani ayt dedilar o'qidilar men ham rasululloh bilan surani oxirigacha o'qidim so'ngra aytdilarki ma ahadun biror kimsa buni mislchalik narsa bilan panohlanmagan dedilar hadisda de ham bir foyda qul degan gap o'sha suralarni boshidagi ayt degan so'z u oyat ekan uni tashlab joiz emas ekan aks holda rasululloh sollallohu alayhi vasallam ikki marta qul qulhuallohi ahad demasdilar hozir qarang rasululloh nima deyaptilar qul qulu hat ahad. qulhualo ahadni ayt deyaptilar buni aytishimizni sababimn tarix darsida de aytdik qazzofiy libiyani eski prezidenti o'sha chiqib qur'ondan ana shu qullarni yani. olib tashlash kerak degandi nimaga desa u ayt degan gap uni aytish shart emas degan gapni ko'tarib chiqqan agar u shart bo'lmaganda rasululloh hozir shuni ayt deganlaridan keyin yana o'zlari aytib o'tirarmidilar ayt ayt deb ikki marta aytilmaydiku bur narsa rasululloh qul alloh qulhahat deyaptilar alloh ahat deb ayt demak olib tashlanmaydi besh ming to'rt yuz qirq oltinchi hadis ya'ni ubat omir al juhaniy roziyalohu anhudan menga rasululloh sollallohu alayhi vasallam qul dedilar mana qarang qul men nimani aytay dedim rasululloh qul shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularni o'qidilar so'ngra aytdilarki lam bimislihinna bimislihinna la odamlar buni mislidek narsa bilan panohlanmagan yoki buni mislidek narsa bilan panohlanmaydigan eng kuchli panoh suralaridan besh ming to'rt yuz qirq yettinchi hadis abu abdullah aytadilar ibn obis al juhaniydan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar ya e, ibnu obis men seni panohlanuvchilar panohlanadigan eng afzal narsaga yo'llab qo'yaymi yoki o'sha panohlanuvchilar panohlangan eng yaxshi afzal narsaga narsani senga xabar qilaymi dedilar ayting rasululloh dedim rasululloh aytdilarkiana shu ikki suradur besh ming to'rt yuz qirq sakkizinchi hadis omir aytadilar nabiy sollallohu alayhi vasallamga bir hachir hadya qilindi oq ok, hachir mindilar keyin uqba uni yetaklab ketardi hachirni ya'ni rasululloh sallallohu alayhi vsallam uqibaga o'qi dedilar nimani o'qi ya rasululloh dedilar o'qi qul min, min dedilar keyin menga shuni takrorladilar men o'qidim shunda bildilarki men bundan xursand bo'lmaganday bo'ldim judayam ya'ni u bilganlarku o'zi mana har qanday oddiy musulmon ham biladiku hozir bu surani to'g'rimi shuning uchun ham hozir tasavvur qiling bir odamga siz aytsangiz men senga katta bitta ilm o'rgataman desangiz endi u kim nimani kutadi shunda qul qua o'rgatsangiz ensasi qotib o'tiradiku shuni endi aytdimikan deb kichkina narsa narsasanaydida xullas odamlar buni u kishi ham hozir shunday bo'ldi juda qattiq xursand bo'lmaganday bo'ldi katta bir narsani kutgandi u kishi rasululloh o'rgatadilar deb rasululloh sezganlar buniakata ehtimol sen bunga yengil qarading shekilli a deganlar xursand bo'lmading yaxshi deganlarda ya'ni ya'ni miliha holbuki unday sen sen qila olmaysan deganlar ya'ni bundan yaxshisi yo'q faqat endi bu inson niyatiga bog'liq odam buni qisqagina sura deb o'qisa bu ajrga erishmaydi osongina sura deb o'qisa buni ana shu katta suralarni bilgan taqdirda ham fazli uchun o'qisa shuning uchun ham ajr oladi o'zi hamma narsani oxiri eng oxirida qolgan narsasi bir shirin joyi bo'ladi to'g'rimi ana shunga o'xshab qur'onni eng oxirgi surasi bu eng shirin suralari ixlos falaq nos suralari shu yerda bizni kitobda faaqumtu bo'lib qolibdi qumta bo'lishi kerakta kimda shunday bo'lsa to'g'irlab qo'yadi besh ming to'rt yuz qirq to'qqizinchi hadis uqbat omir roziyallohu anhu yan u kishi rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'radilar m haqida ya'ni falaq nos suralari haqida rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday aytdilar aytdilar rasulloh salllohualayhi asallam bizga bomdod namozida shu suralarni o'qib berardilar yani faraq nos surasini o'qiganlar besh ming to'rt yuz elliginchi hadis uqba aytadilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam bomdod namozida ana shu ikki surani o'qirdilar demak qisqa sanalmaslik kerak falaq nos suralarni o'qisa ham bo'ladi agar bulardan uzun o'qishni istasa inson bir uzun sura o'qish kerakda yoniga faraq nos suralarini yani o'qish kerak endi bu suralarda baraka ko'p bir bo'lgan voqea deyishadi arab diyordan ikkita yigit turkiyaga sayohatga boribdi posiq bo'lishgan гостиницаda turib ichib qizlarni olib kelib maysat qilib kechasi bilan o'tirishsa bodod vaqtida eshik taqqirlarmish keyin qarasa гостиницаi pastidagi haligi xizmatkorlar tushinglar masjidda imom yo'q edi sizlarni arab deb eshitdik imomlikka o'tkizish uchun sizlarni kutyapti odamlar degan ular ichib chakib qizlar bilan o'ynashib yotgan joyda haligi yigitlar hijolat bo'lib ketib nima nima qilishni işte bilmasdan bir biriga qarab qaysing qur'onni bilasan desa si, hech qaysi ichida qur'on yodlamagan faqat bittasi chiqqan ekan ichida shu falaq bilan nos surasini bilar ekan yugurib kirib hamomga cho'milib chiqib pastga tushsa odamlar yig'lab ularni kutib olibdi masjidda rasulullohni yurtidan madinadan shu şu sahobalarni zurriyotidan arablar bizga imom o'tar kan deb hijolat bo'lib ketgandan haligi zo'rg'a imomga o'tib hijolat bo'lgandan yig'lab falaq bilan nos surasini o'qib imomga o'tgan ekan o'sha yerda alloh keyin mana shu surlarni ta'siridanmi va o'sha odamlarni bir ixlosidanmi ana shu yigitlarga hidoyat bergan da'vatchi bo'lib ketishgan keyin endi ularni ismini aytish shart emas da'vatchi bo'lib ketishgan madinaga qaytib borib tavba qilib fosiqligini yig'ishtirib aytmoqchimanki rasululloh sallol alayhi vasallam shuning uchun bekorga aytmaganlar aynan shu bomdod namozi suralarini o'qib amisliha uni mislidagini qoyim qilmagansan deganlar chunki yomonliklardan panoh so'rashda bu hamma yomonlik shuni ichida kirib ketadi panoh so'raidan besh ming to'rt yuz elliginchi hadis uqbr raziyalloh ahuda yana rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu ikkita surani b namozdi o'qirdilar besh ming to'rt yuz ellik birinchi hadis ya'na shu uqbatomir roziyallohu anhudan men rasululloh sollallohu alayhi vasallamni safarda ulovlarni yetaklab yurardim rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda ey uqba men senga eng o'qilgan suralarning eng yaxshisini ikkitasini xabar qilaymi dedilar keyin menga bilan nasi o'rgatdilar meni undan juda xursand bo'lganimni ko'rmadilar keyin bonud namoziga tushganlarida o'zlari ham bonut namozida odamlarga ana shu ikkita surani o'qidilar nima deganday qilibdi ya'ni keyin rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozdan forig bo'lganlaridan keyin menga qaradilarda ey uqba qanday ko'rding dedilar ya'ni zo'r zo'rmikan bu suralar bopladimi deganday qilganlarda mana sen agar psan qilmagandek bo'lsang men ularni o'zim o'qiyapman o'qiyapmanmnbonamoz endi hozir u kishi rasulullohni ulovini yetalab ketayotganlarida nima uchun shunda rasululloh aynan bu ikkita surani o'rgatyaptilar u kishiga fazlini mana bu dalilki xizmat qilganga mukofot berish kerak u kishi rasulullohni xizmatini qilib ulovlarini yetalab yurgani uchun rasululloh u kishiga bir evaziga mukofot ilm beryaptilar besh ming to'rt yuz ellik ikkinchi hadis uqbati omir roziyallohu anhudan men rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ulovlarini yetalab ketayotgandim shu ko'chalardan bir ko'chada shunda aytdilar ala tarkab ya uqba ey uqba o'zing ham minmaysanmi deganlar hajrni orqasiga u kishi aytadilar men rasululloh sollallohu alayhi vasallamni buyuk sanadim rasululloh mingan ulovga minib olishdan ya'ni ozroq hijolat bo'ldim deganlarda rasulullohni yoniga orqasiga o'tirib olishdan ya'ni so'ngra aytganlarki ala tarkab ya uqba deganlar yana men masiyat bo'lishidan qo'rqdim ya'ni rasululloh minmaysanmi minmaysanmi dey yo'q deb rasulullohga osiy bo'lishdan qo'rqdim keyin rasululloh o'zlari tushdilar oxiri keyin men birpas mindim va tushdim men ham uni qarang man rasululloh piyoda ketyaptilar ulovni yetaklab uqba ulovni ustida ketyapti hozir shunaqasi bormi tasavvur qiling bir prezident rolda ketyapti orqada qar qo'riqchisi uni shunaqa bo'ladimi hech zamonda obi hech qanday mashaqat ham yo'q rolda ketishni o'zida ham lekin o'shanda ham hech kim bunday qilmaydi or qiladi lekin rasululloh sallallohu alayhi vasallam or qilmaganlar keyin tushdim rasululloh mindilar yana rasululloh shunday aytdilar odamlar o'qigan suralardan eng yaxshi ikkita surani senga o'rgataym dedilar keyin menga qi falaq bilan o'qitdilar namozga qomat aytilganda oldinga o'tib o'zlari ham shuni o'qidilar so'ngra meni oldimdn o'tdilarda uqbat ibn amir ko'rdingmi qanday ey uqbat ibn amir dedilar ana shularni uxlaganingni ham turganingni ham o'qi ya'ni falaq bilan nosni to'rt ming besh ming to'rt yuz ellik uchinchi hadis yana shu uqbat ibn amir roziyallohu anhudan men rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan yurgandim ey uqba ayt dedilar nimani aytay yo rasululloh dedim mendan sukut qildilar yana ey uqba ayt dedilar nima aytay rasululloh dedim yana mendan sukut qildilar so'ng aytdim ollohim rasulingni menga yana qaytar ya'ni yana ey uqba ayt desinlar shuni tagiga yetay nimani aytish kerak ekan deb qiziqyaptilarda qarang aslida rasululloh ayt deb indamay o'tirishliklarining sababi ham mana shu bo'lgan qiziqtirish nima ayt deyapti ekan deb qiziqaveradida odam keyin shuning uchun shunaqa deb qiziqtirganlar keyin aytdilar oxirigi rasululloh uchinchisidada mana rasululloh ey uqba aytdilar men aytdim nima aytay rasululloh rasululloh aytdilarki robbil falaqni aytdilar men o'qidim oxirigacha so'ngra qul dedilar yana ayt nima aytay dedim ayt dedilar o'qidim uni ham oxirigacha so'ngra rasululloh sollallohu alayhi vasallam yana shu paytda aytdilar so'rovchi uni mislek narsa ikkalasining misllek narsa bilan so'ramagan panohlanuvchi ham bu ikkalasining mislidek narsa bilan panohlanmagan besh ming to'rt yuz ellik to'rtinchi hadis uqbat nomir roziyallohu anhua yana rasululloh sallallohu alayhi vassallam oldariga ulm bordim qo'limni oyoqlariga qo'ydim aytdimki menga hud surasini o'qib bering dedim maa bu kishi kattaroq sura istagan ekan qarang hud surasini o'qib bering deyaptilar va yusuf surasini o'qib bering dedim rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda lan shundaolloh azallaning nazdida faqdanda yetuk narsani o'qimaysan sen dedilar eng kuchlisi shu deganlar yani odamlarda o'zi shu narsa bo'lar ekan oldindan oqqan suvni qadri yo'q degandek o'zimizda ham kichkina narsani psan qilishmaydi katta katta narsalarga osilib yotishadi bir tiyinlik foyda olmaydi lekin qarasangiz hozir ham odamlarda mana shunqa ajablanas maqtanish uchun aytmaymiz faxrlanish uchun aytmaymiz lekin odamlar ilingandan aytamiz ibn ia ochib olishadi o'qiymiz deb tobarini ko'tarib keladi bittasi o'qiymiz deb siz mana shu aytayotgan tafsirlarimizni eshiting o'shanda sizga nima foydali gap bo'lsa shuni olib kelib shu yerda aytyapmiz odam bu balanddorga osilgich bo'lmasligi kerak o'shani o'qib ham bir narsani uquuq tushunishmaydi o'zi ko'pchiligi foydali joyidan aksincha g'ofil bo'lib o'tib ketadi ma'lumot ko'pligidan uni ichida o'shaning uchun buni o'sha foydali joyini olib kelib berilayotganini eshitmaysizmi hamma narsaga osilavermang lekin mana odamlar ba'zilar elliktadek darsga kirib oladi birontasini tuzuk qilib eblamaydi keyin bitta narsani eshitib kichkina bo'lsa ham shuni yaxshilab qilsa inson shu yaxshi bo'lar bo'larekan mana u kishi ham hud surasini o'qib bering yuz surasini o'qib bering deganlarida rasululloho'qib beryaptilar ana shundan kuchlisini o'qimaysan deyaptilar besh ming to'rt yuz ellik beshinchi hadis bat omir roziyallou anhudan yana nabiy sollallohu alayhi asallam aytdilarmenga bir oyatlar tushirildi ularning misli ko'rilmagan dedilar oxirigacha o'qidilar suranikoxirigacha o'qidilar besh ming to'rt yuz ellik oltinchi hadis jabir abdulla roziyallohu anhudan menga rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'qiy okay, jobir dedilar men nimani o'qiy okay, ota onam sizga fido bo'lsin ya rasululloh dedim o'qidilar men ularni o'qidim rasululloh o'qi ularni ularning mislidagini o'qimaysan chunki dedilar ya'ni unaqasi yo'q boshqa hech qachon ularning mislligini o'qimaysan degani topolmaysan ularni mislligini yani. ikkinchi bob al min la qo'rqmaydigan qalbdan panoh so'rash hushusi yo'q qalbdan odam shikoyat qiladiku men qalbimda namozimda hushu yo'q ollohdan qo'rqmaydi qalbim deydi de, de. panoh so'rash kerak ekanundan duo qilish kerak besh ming to'rt yuz ellik yettinchi hadis abdulloh amir roziyallohu anhudan nabiy sollallohu alayhi vasallam to'rt narsadan panoh birinchisi foyda bermaydigan ilmdan panoh so'radilar ikkinchisi hushu qilmaydigan qalbdan uchinchisi eshitilmaydigan duodan to'rtinchisi to'ymaydigan nafsdan katta katta hikmat har biri bularni foyda bermaydigan ilm mana bu ham kerak odamlar hozir informatsiya to'plashga qiziqadi uyida kitob to'playdi telefonda dars to'playdi lekin birontasiga amal qilmaydi a bu panoh so'raladigan narsa ekan bu to'planadigan emas nazibillah deyish kerak undan javon javon kitob yaltirab turadi belsinmagan pachka pachka dars gigabayt gigabayt lekin eshitmaydi birontasini esa amal qilmaydi bu auzubilla işte deydigan narsa bo'ladi chunki sizga ziyoninizga hujjat u foydangizga emas odamni keyin riyokor qiladi bu bir jomon kitobim bor bir millionta darsim bor lekin amal yo'q shuning uchun bundan panoh so'raganlar rasululloh keyin odamni kibr ham paydo qiladi bu keyin haqiqiy amal qilgan narsani gapirilsa u kibr qilib eshitmaydi ikkinchisi xush qilmaydigan qalb hozir mana mavzumizga tegishli joyi ya'ni namozda hayol joyda emas qalbi parokanda an yani shundan panoh so'raganlar hushi yo'q qo'rqmaydi allohdan va eshitilmaydigan duo degani ya'ni qabul bo'lmaydigan duo qilaverasiz qilaverasiz qabul bo'lmaydi pahoh so'raganlar bundan panoh so'rash o'shanga to'sqinlik qilayotgan narsadan panoh so'rash bo'ladi duoingizga qabul bo'lmasligi sabab bo'layotgan narsa bo'ladiku o'shandan panoh so'rash bo'ladi duodan panoh so'rash emas ya'ni aslida duoni qabul qilmayotgan omillardan moniylardan panoh so'rash bo'ladi va to'ymaydigan nafs tushunarli bu ham ochko'zlikdan panoh so'ragandan uchinchi bob al min fitnati ko'ngil fitnasidan panoh so'rash bu nima degani buni ba'zi ulamolar aytgan ibn tavba qilmay o'lib ketish degan ko'ngil fitnasi endi bu bir istihodlari u kishini umumiy tushunsak ham bo'ladi har qanday ko'ngilda bo'ladigan fitnalar ginalar hasad kibr shunga o'xshagan narsalar ijub hammasi ko'ngildagi fitnalar bu qalb kasalliklari degani xullasyani besh ming to'rt yuz ellik sakkizinchi hadis umar roziyallohu anhudan nabiy sollallohu alayhi vasallam qo'rqoqlikdan baxillikdan ko'ngil fitnasidan va qabr azobidan panoh so'rardilar hozir shu uchinchisi bizni mavzumizga tegishlik ko'ngil fitnasi to'rtinchi bob quloq va ko'zning yomonligidan panoh so'rash ya'ni quloqdan bir harom harshni eshitishdan g'iybat eshitishdan ko'zni ham haromga tikishdan ana shunaqa narsalardan ishlatishdan olloh panoh ber menga deb so'rash kerak besh ming to'rt yuz ellik to'qqizinchi hadis shakal ibn humayd aytadilar men nabiy sallallohu alayhi vasallam oldilariga keldim aytdim yana biolloh menga taovuz o'rgating ya'ni panoh so'rash duosi degani tavuz bu bilan men panohlanay rasululloh qo'limdan ushladilarda so'ngra qul avzubeka qul dedilar min sharri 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 va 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 lisani qalbi a ayt ollohim men sen bilan panohlanaman qulog'im yomonligidan ko'zim yomonligidan tilim yomonligidan qalbim yomonligidan maniyimning yomonligidan mani urug'ligi erkak kishini shahvat yomonligidan degani chunki o'sha qo'zisa qolgan hamma narsani ishga tushiradi ko'z quloq qalb miya til hammasi keyin qo'ziy boshlaydi o'sha qo'zigandan ana shuning uchun ham o'sha yani manining yomonligidan ham panoh so'rayaptilar shahvatimni eplolmayapman deganda odam ko'pincha ana yani shu narsalarni so'ramagan bo'ladida panoh so'ramagan bo'ladi endi quloq bilan ko'zni yomonligini tushuntirdik tilni yomonligi ham tushunarli g'iybat yomon gaplar til yomon degan gap o'zimizda ham borku qalb yomonligi yuqorida aytilgan fitnatda sodir shunga tushadi ko'ngilda har xilgina kudrat tiqib o'tirish o'ylab fikr qilib shularni hammasidan panoh so'raganlar mani suvi mana tarjima qilib buni saat yoki saat brovi ekan ya'ni sahobiy emas s manisidan maqsad suvi ya'ni urug'ligi demoqhi shahvat

ho bu duoning ma'nosi ollohim men sen bilan baxillikdan panohlanaman qo'rqoqlikdan sen bilan panohlanaman va razil umrga qaytarilishdan sen bilan panohlanaman va dunyo fitnasidan sen bilan panoh so'rayman panohlanaman va qabr azobidan sen bilan panohlanaman beshta narsa demak hop birinchisi bularni baxillik bu ham mana azubillah deydigan narsa qo'rqoqlik ham shunday o'tdi uni keyingisi arzalil umr bu odam keksayib qolib hammaga og'irligi tushib o'zini ham boshqani ham bezori chiqib ketadigan darajada halgi bir to'shak bo'lib mixlanib qolishdan panoh so'rash kerak bizda odamlarda shu umring uzun bo'lsin tosh turguncha tur degan gaplar bor ana yani shu duolar mana bu duolarga zid aslida nima kerak odam e, bir qop bir axlatga o'xshab ko'rpa bo'lib yotib birov tozalagan birov yuvgan hammaga og'irligi tushgan unaqa holatda yashash umri uzun bo'lib o'ziga ham birovga ham foydasi yo'q unaq odamni o'lib ketgan yaxshi undan ko'ra shuning uchun ham unaqa qilib uzun umr so'ramaslik kerak aksincha arzalil umrdan panoh so'rash kerak razil darajadagi umr kechirishdan ya'ni uzoq vaqt xor bo'lib ketadigan darajada keyin dunyo fitnasidan panoh so'raganlar ayniqsa hozirgi zamonda bundan panoh so'rash kerak odamlar bugun urushdi boshqani fitna deydi eng katta fitna bugun dunyo fitnasi keyin qabr azobidan panoh so'radilar bu ham tushunarli ya'ni shu yerda to'xtaymiz is kitobi davom etyapti keyingi darsda oltinchi bob baxtllikdan panoh so'rash haqida besh ming to'rt yuz oltmish birinchi hadisdan inshaalloh davom ettiramiz allohu alam bismillahi rohmanir rohiym imom nasoiy rahmaullohning surnalaridan darsimiz davom etyapti bugun ikkinchi avgust ikki ming yigirma ikkinchi yil istioza kitobini boshladik ya'ni ollohdan panoh so'ralishi kerak bo'lgan narsalar haqida undan oltinchi bob baxillikdan panoh so'rash besh ming to'rt yuz oltmish birinchi hadis ibn mas'ud roziyallohu anhudan nabiy sollallohu alayhi vasallam besh narsadan panoh so'radilar baxillik qo'rqoqlik yomon umr ko'ngil fitnasi va qabr azobi bularni hammasini sharhladik besh ming to'rt yuz oltmish ikkinchi hadis amr ibn maymun al avdiy aytadilar saat roziyallohu anhu farzandlariga mana shu karimalarni o'rgatar ekanlar xuddiki muallim o'quvchilarga o'rgatgandek aytar e ekanlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu narsalardan namozdan keyin panoh so'rardilar اللهم إني أعوذ بك من البخل وأعوذ بك من الجبن وأعوذ بك من أن أرد إلى أرذل العمر وأعوذ بك من فتنة الدنيا وأعوذ بك من عذاب القبر اللهم من سندن فنصر من اللهم من سندن فنصر من قرقال اللهم من سندن من رزل اللهم من سندن فنصر من دنيا فتنة اللهم من qabr azobidan ham panoh so'rayman roviy aytadi men buni hadisni musabga aytgandim u ham tasdiqladi musab muhaddis sahobiy musab kishi chunki shahid bo'lib ketgan xullas mana inson bolalariga duoni yoshligidan o'rgatib borish kerak ekan xuddi o'qituvchi maktabda alif be deb alibon o'rgatgandek o'quvchilariga bugun odamlar ana yani ko'pincha nimaga bunday bo'lyapti deyaveradiku bir narsalarda farzandlarida chunki aksar odam hech qanday mubolag'asiz qarasangiz u haqni taniganlar ichida ham farzandlariga duo o'rgatmaydi o'zi ham mana shunaqangi narsalardan o'zi ham paroh so'ramaydi o'ziga ham bolalariga ham aksar odamlar duosini ko'rasiz tinch bo'lsin bolam sog' bo'lsin ana shundan nariga o'tmaydi keyin nima bo'ladi u tinch bo'ladi sog' bo'ladi lekin dini yo'q bo'ladi yoshligidan mana shu narsalar mana saat roziyallohu anhu bolalariga o'rgatyaptilar rasululloh ham shunday o'rgatganlar bu narsalarni namozdan keyin o'qirkanlar namozdan keyin degani ikki xil tushunish mumkin birinchisi attahiyotdan keyin salomdan avval ikkinchisi salomdan keyin ikkalasi ham joiz endi rasululloh aslida shu kasalliklardan hammasidan xoli qarang ya'ni baxil maslar hech qachon qo'rqoq emaslar arzil umrga bormaganlar dunyo bilan fitnalanmaganlar qabr azobidan ham omondalar endi rasulullohki shuni qilganlar bu narsalarga uchrashi mumkin bo'lgan biz bizun duo qilishimiz kerak besh ming to'rt yuz oltmish uchinchi hadis anas roziyallohu anhudan nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilarollohim men sendan ojizlikdan panoh so'rayman dangasalikdan baxillikdan keksayib qolishdan qabr azobidan tirikliku o'limning fitnalaridan mana qarang oddiy bir misol mana ojizlikdan panoh so'rayaptilar ko'pincha odam farzandlaridan o'zidan ham shikoyat qiladi nimaga deydi qo'lidan ish kelmaydi buni deydi hech bir narsani uddalamaydi deydi ojizlik degani ana shu dindami dunyodami panoh so'rash kerak ekan undan dangasalik ham xuddi shunday ish yoqmas deydi ish qilmaydi deydi shundan panoh so'rash kerak ekan baxtllik keksayishmi tushuntirdik qabr azobi tiriklik u o'lim fitnalari bugngikun masalan telefon fitnasi bor yosh bolalarga eng katta fitna bu bo. o'qimaydi boshqa narsa qilmaydi faqat yotib telefon ko'radi 'shularni fitnasida shu endi endiundan panoh so'rash kerak ana shu fitnatul hayot fitnatul mahyaga kiradi dunyodagi fitnalar o'limdagi fitnalar ya'ni o'limdan keyingi sinovlar bular qabr azobi savol javobi bor mahshardagi hisob kitoblar ana yani shular o'lim fitnalari yettinchi bob istiazatu minal ham ham degani g'am degani kelajakdagi bir narsani o'ylayverish nima bo'lar ekan deb shundan panoh so'rashma besh ming to'rt yuz oltmish to'rtinchi hadis ana molik roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallamni duolari bor edi hech tark qilmasdilar qa doim qilib yurgan duolari shu yerda arab tilini biladiganlar uchun bir narsaga tanbeh berishimiz kerak kanali rasulillahi sallallohu alayhi vasallam davatun yadau yadau yada agar shu yerda dinni suskunlik qilib qo'ysangiz mutlaq ma'no buzilib ketadi o'shalar bilan duo qilmasdilar bo'lib qoladi shuning uchun ham to'g'ri o'qish kerak mana shu gapni layauna emas la yadau ularni doim tark qilmasdilar degan bitta dinni suknga aylantirib qo'ysangiz fathasini hech qachon o'qimasdi bo'lib qoladi dinni fatha bilan o'qisangiz hech qachon tark qilmasdi bular xullas hech qachon tark qilmagan duolari olloh men sendan panohlanaman g'amdan kelajakdagi narsaga va qayg'udan o'tmishdagi narsaga kuyish ojizlik dangasalikdan va baxtlik va qo'rqoqlikdan va kishilar g'olibligidan kishilar g'olibligi degani bir odamlarni zulmi ostida qolib ketish hech kimga dardingizni aytadigan odamingiz bo'lmaydi himoyachingiz yo'q hammani kaltagi sizni boshingizda sinadi ana shunaqangi bir mazlum bo'lib qolishdan ya'ni panoh so'raganlar ham kelajak narsani o'ylash bo'lsa hasan o'tmishni o'ylab achinaverish attangn bekor bo'ldida deb ikkalasidan ham mana panoh so'raganlar <laughs> <laughs> besh ming to'rt yuz oltmish beshinchi hadis molik roziyaloh anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallamning duolari bordi hech qachon ularni tark qilmasdilar mana bu yerda qarz qo'shildi faqat o'rtaga qarzdan ham paroh so'raganlar chunki odam qarz olsa yolg'onchi bo'ladi keyin pulim yo'q berolmayman deydi bor bo'ladi puli keyin shunaqa qilib yolg'onga o'rganadi odam shuning uchun qarzdorlikdan paroh so'raganlar besh ming to'rt yuz oltmish oltinchi hadis u anhdan nabiy lloalayhiam duo qilardir اللهم إني أعوذ بك من الكسل والهرم والجبن والبخل وفتنة الدجال وعذاب القبر بيوت من فتنة الدجال قش الدين القاضي قال همس دجال هم الدجال فتنة سيم قش الدين بيشمين تورز حديث أنا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم أترد لأ. اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والهرم والبخل والجبن وأعوذ بك من عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات allohim men sendan ojizlik dangasalik keayib qolish baxillik qo'rqoqlikdan panoh so'rayman va qabr azobidan panoh so'rayman va tirikliku o'lim fitnalaridan sakkizinchi bob altha huzundan panoh so'rash bu aytdik o'tmishdagi qayg'uli narsalarni eslab xafa bo'laverish o'tmish o'tdi ut uzish kerak uni doim qur'onda la tahzanu deydi shuning uchun ham xafa bo'lmanglar deydi la tahzan

g'am va siqilishdan huzundan ya'ni ojizlik dangasalikdan baxtlik va qo'rqoqlikdan va dolaaddayn va kishilar g'olibligidan dolaaddayn degani qarzni insonni bosib qolishi ya'ni shiddati qarzga botib qolish degani xullas g'oliba rajalni esa tushuntirdik ya'ni odamlar zulmi tagida qolib ketish kaltaki tagida qahri tagida to'qqizinchi bob babul minal val masam ma qarz va gunohdan panoh so'rash besh ming to'rt yuz oltmish to'qqizinchi hadis oysha roziyallohu anhu aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'p panoh so'rashlari qarz va gunohdan panoh so'rash bilan bo'lardi men aytdim yo rasululloh munchalar <mülşehrat> ko'p qarzdan panoh so'raysiz shunda rasululloh aytganlar innahu man haddasa fakazab vaada fa mana chunki kishi qarzdor bo'lsa gapirib yolg'on gapiradida va'da berib xilof qiladi pul aytib beraman deb yuraveradida bermay keyin mana hozir uyga kelsa pulini so'rab uyda yo'q de yuor deydi telefon qilsa ko'tarmaydi nima qilayotgundi desa eshitmabman deydi keyin ana shunaqa qilib yolg'on gapirishga majbur bo'ladi odam qarzdan panoh so'rayaptilar o'ninchi bob quloq va ko'zning yomonligidan panoh so'rash o'sha harom narsalarni eshitish harom narsalarga qarashdan panoh so'rashda ya'ni besh ming to'rt yuz yetmishinchi hadis shakal ibn humeyt roziyallohn aytadilar men nabiy sallallohu alayhi vasallamga borib aytdim ya yana biolloh menga bir taovuz ya'ni panoh so'rash duosi o'rgating o'sha bilan men panoh so'ray rasululloh qo'llarim qo'limdan tutdilarda so'ngra aytdilar qul auzu bika min sharri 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 va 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 basari lisani qalbi mana bu duoni aytdilar men sen bilan panohlanaman qulog'im yomonligidan ko'zim yomonligidan tilim yomonligidan qalbim yomonligidan maniyimning yomonligidan o'tgan darsda sharhladik manidan maqsad erkak kishini urug'ligi shahvati ya'ni ayol bo'lsa ham shunday unga ham shahvatdan panoh so'rash men shuni yodlab oldim deyaptilar keyin saat robiy aytadi manidan maqsad suvi tushuntirdik o'n birinchi bob al itiko'zni yomonligidan panoh so'rash buham sha ma'noda besh ming to'rt yuz yetmish birinchi hadis shakal ibn humayd roziyallohu anhuda yana men aytdim yo rasululloh menga bir duo o'rgating o'sha bilan foydalanay rasululloh aytdilar ayt ya'ni allohim men sendan ofiyat so'rayman qulog'im va ko'zimning yomonligidan va tilim va qalbimning yomonligidan va maniyimning yomonligidan ya'ni zakarining yomonligidan deyaptilar buni sharhlab beryapti roviy zakari de yani degandan maqsad erkaig a'zosi yani yai s mana bugun ko'ryapmizku ana shu manini yomonligini ta'sirini odam mana shu ma'niy qo'zib nima qilishni bilmay bir ishlar qilib qo'yadi erkakmi ayolmi keyin kasofatni bir mulk qilolmay yuradi u zino qilib qo'ysa masalan tug'ib qo'ysa ayol kishi yoki qiz bola bo'lsa qizligi buzilib qolgan yoki bir umr keyin badnom bo'lgan hech kim bo'lganda va erkak kishi bir umr keyin shu bilan ayblangan qachon bo'lsa qo'rqib o'tiradi o'sha narsadan keyin hammasi shu bitta manini yomonligidanda shu o'sha narsa chiqib ketsa tinch bo'lib qoladi keyin odam nima qilib qo'ydim deb shuning uchun o'shandan panoh so'rash kerak mana o'n ikkinchi bob alzakasal dangasalikdan panoh so'rash besh ming to'rt yuz yetmish ikkinchi hadis humayd robiy aytadilar anas roziyallohu anhudan so'ralindi qabr azobi haqida va dajjol haqida u kishi aytdilar nabiy sallallohu alayhi vasallam vassallam aytardilarollohim men sendan panoh so'rayman dangasalik keksayish qo'rqoqlik va baxillikdan va dajol fitnasidan va qabr azobidan mana hozir dangasalikdan pavo so'rash bizga tegishli mavzuga demak ana shu narsa aytdik mana shu dangasalar yotaveradigan hech qilmay aksar ana shu narsalarni duo qilmagandan bo'ladi harakat qilmaydi o'sha narsa o'zidan ketishiga men shundayman deb o'tiraveradi duo qilish kerak ekan olloh shunday qilib yaratgan bo'lsa o'shanday qilib shifosini ham beradi bu ham bir kasallik ya'ni odam jasadi kasal bo'lsa men shundayman deb yotavermaydi davolanadiku xuddi shunday bu ham bir kasallik Edeyim, de... bab, aciz, hadis, men shundayman deb olmasdan buni yan tuzatish kerak duo qilish kerak o'n uchinchi bob ajz ojizlikdan panoh so'rash besh ming to'rt yuz yetmish uchinchi hadis zayd ib arqom yuallimuna men sizlarga rasululloh bizga o'rgatgan narsanigina o'rgataymi dedilar o'zimdan qo'shmayman deganlarda ya'ni mana bu duo والبخل والجبن والهرم وعذاب القبر اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع وعلم لا ينفع ودعوة لا يستجاب لها اللهم من سندان فنح سليمان عجز ليدان دنجز ليدان بخل ليدان لي قبر أصاب دان. allohim nafsimga taqvosini ber uni pokla sen poklaganlarning eng yaxshisisan sen uning valisi mavlosisan ollohim men sendan xushu qilmaydigan qalbdan panoh so'rayman to'ymaydigan nafsdan panoh so'rayman foyda bermaydigan ilmdan panoh so'rayman va mustijob qilinmaydigan duodan panoh so'rayman ularni ko'plarini shahladik o'tgan darsda ham nafsni poklash ham qo'shildi bu yerga hozir uni ham so'rash kerak ekan nafsimni pokla meni sen poklaganlarning yaxshisisan taqvosini ber nafsimni deb hech kim tashqaridan kelib sizga sizni qulog'ingizni qayrib taqvodor pokiza nafs qilib qo'ymaydi sizni kimdir aytadiki masalan qattiq gapiring menga deydi befoyda o'zizdan o'ziz tuzalmasangiz ollohdan so'ramasangiz buni olloh bermasa quloq ostiga kelib baqirib sen jahannamga kirasan desa ham odam tuzalmaydi besh ming to'rt yuz yetmish to'rtinchi hadis

zillat degani xorlik degani mana bugun endi haqorat uchun aytmaymiz lekin shu narsalardan paroh so'rash keraligini tushuntirish uchun aytamiz musulmonlar hozir rusn yurtiga boryapti ko'ryapmiz mana ruslarni davlat ichidagi ishchilari qanaqa qilib ularni bir haqoratlab tashlayapti silkib jirkib turtib zillat deganda mana shu narsalar kofirlarni qo'lida musulmon odam xor bo'lishi ya'ni mana shu narsalardan paroh so'rash kerak besh ming to'rt yuz yetmish beshinchi hadis abu bayr roziyallohu anhudan rasululloh sallalloh alayhi vasallam aytadilar allh ollohim men sendan faqirlikdan panoh so'rayman va qillat va zillatdan panoh so'rayman zulm qilishim yoki menga zulm qilinishidan panoh so'rayman faqrlik ham o'sha şey qillat zillatga sababda shuning uchun ham bir biriga bog'layaptilar zulm ko'rish ham shunday o'sha şey qillat zillatdan bo'ladi hammasi shuning uchun bir biriga bog'lab kelyaptilar qillat degani kamchilik hech kimiz yo'q yuqorida aytilgan g'olbrejaga o'xshash hamma kaltak sizni boshingizda sinadi himoyachiz yo'q mana shu narsadan paroh so'ragana ana shunng uchun aytamiz menga olloh bo'lsa bas dev olish bu rasululloh paroh so'ragan narsa odam odamlar bilan odam yakkalik somatlik ollohga xos hech kimsaga ehtiyoji yo'qligi siz odamsiz somat emassiz siz shuning uchun ham hammani atrofidan haydab qochirib odam men olloh bo'lsa bas deb olish bu qillatga sabab bitta o'ziz yolg'iz qolib ketasiz uni ortidan zillat kelib chiqadi xor bo'lasiz undan panoh so'rash kerak u kasb qilib duo qilib topilmaydigan narsa emas u panoh so'ralinaydigan narsa va zulm qilib qo'yishdan birovga yoki menga zulm qilinishidan ham panoh so'rayman deyaptilar o'ziga o'zi birovga zulm qilish ham birov inson ya'ni va yoki birov unga zulm qilishidan ham mazlum bo'lishidan ham zolim bo'lishidan ham panoh so'rayaptilar besh ming to'rt yuz yetmish oltinchi hadis abu urr roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarollohdan faqrlikdan panoh so'ranglar qillat va zillatdan zulm qilish yoki zulm ko'rishdan panoh so'rayglar besh ming to'rt yuz yetmish yettinchi hadis abu hurr roziyallohu anhudan نبي صلى الله عليه وسلم تردر الله من يعوذ بك من القلة والفقر والزلة وعوذ بك من أن أظلم أو أزلما يوم من من القلة بيوم شو؟ قلة كم ببقالش تنفع صلاة شيء؟ حديث أبو هريرة رضي الله عنه رسول صلى الله عليه وسلم تردر تعوذ بالله من الفقر ومن القلة ومن الزلة وأن أظلم أو أظلم. الله تنفع شو ده؟ تنفع qillat zillat zulm qilishimdan zulm ko'rishimdan deb panoh so'ranglar o'n oltinchi bob faqr faqirlikdan panoh so'rash besh ming to'rt yuz yetmish to'qqizinchi hadis abdullah abu tolha aytadilar jafar ibn iyozdan hadis abdan rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan aytdilaollohdan fanoh so'ranglar faqrlik qillat zillatdan va zulm qilib qo'yishingdan yoki zulm ko'rishingdan besh ming to'rt yuz saksoninchi hadis ibn abu bakra otalari abu bakradan namozni ortidan duosini eshitgan ekanlar ollohmollohim men sendan kufrdan faqrlik va qabr azobidan panoh so'rayman deganlar men ham shularni duo qildim keyin deyapti o'g'li keyin otasi aytdiki ey bolam senga bu kalimalar qayerdan o'rgatildi otasi bilmay qolibdida o'g' eshitib qolganini ya'ni qaydan bilib qolding bu duoni deyapti men aytdimki ey otam e, siz shularni duo qilyapsiz ekan yani, namoz ortida sizdan oldim bularni degan shunda aytdiki u kishi falzam hunna ya fala shularni lozim tu ey bolam dedi chunki nabiy sallallohu alayhi vasallam namozning ortida shularni duo qilardilar yani, tushuntirdik namoz ortida degani attahyotdan keyin yoki salomdan keyin ikkalasi ham mana qarangda aslida shu abu bakr roziyallohu anhu shu duoni o'zlari lozim tutganidan bolasi aytmasa ham o'zi o'rganib olyapti qarang chunki panoh so'raganda shu narsalardan u kishi o'ziga ham bolasiga ham shu narsa o'tyapti <laughs> o'n yettinchi bob al istiazatunat qabr fitnasining yomonligidan panoh so'rash besh ming to'rt yuz sakson birinchi hadis osha roziyallohu anhu aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'pincha mana shu kalimalar bilan duo qilardilar اللهم إني أعوذ بك من فتنة النار وعذاب النار، وفتنة القبر وعذاب القبر، وشر فتنة المسيح الدجال، وشر فتنة الفقر، وشر فتنة الغنى، اللهم اغسل خطاياي بماء الثلج والبرد، وأنقي, خط... وأنقي قلبي من الخطايا كما أنقيت الثوب الأبيض من الدنس، وباعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. allohollohim men al sendan do'zax fitnasi va do'zax azobidan panoh so'rayman qabr fitnasi va qabr azobidan panoh so'rayman masihid dajjol fitnasining yomonligidan faqirlik fitnasining yomonligidan boylik fitnasining yomonligidan panoh so'rayman allohim men xatolarimni suv va barot ya'ni do'l bilan yuvgin allohim qalbimni xatolardan poklagin oppoq libos kiridan poklangandek va men bilan xatolarimni o'rtasini uzoq qilgin mashriqu mag'rib o'rtasini uzoq qilganingdek allohim men sendan dangasalik keksayish gunohkorlik qarzdorlikdan panoh so'rayman mana mavzuga tegishli joyi qabr fitnasidan panoh so'rash e'tibor bersak do'zax fitnasi va do'zax azobi alohida kelyapti va shuningdek qabr fitnasi va qabr azobi alohida kelyapti bu nima degani do'zax fitnasi degani do'zaxga sabab bo'ladigan fitnalik ishlar degani keyin ular o'sha do'zax azobiga sabab bo'ladi ya'ni qabr fitnasi degani ham xuddi shunday qabrda azoblanishga sabab bo'ladigan savol javobdan o'tolmaslik keyin unda nima kelib chiqadi qabr azobi kelib chiqadi yani dajol fitnasining yomonligi bu ham tushunali faqirlik fitnasidan paso'ryaptiar faqirlik katta fitna odam kambag'al bo'lsa ana yani shu kambag'allikdan qutulish uchun hamma narsaga qo'shilib ketadi hatto mana bugun nasroniy missionerlar odamlarni shu kambag'alligidan foydalanib kofir qilyapti ahli bidat sizga yaxshigina oylik taklif qilsa qo'shilib ketasiz o'shanga kambag'alligingizdan yani boylik fitnasi ham xuddi shunday bu aks tomondan buzadi odamni dunyoga beriltiradi zodagon qilib keyin xatolarni suv va do'l bilan yuvishlikni so'rayaptilar buni majoziy ma'noda deyiladi ya'ni qor bilan yuvsa muz bilan yuvsa o'shani e, suvi bilan tozaroq bo'ladiku narsalar o'sha e'tibordan shunday gunohlardan meni toza qil deyilyapti qalbimni xatolardan opoq libos zikrdan toza qilgandek xato qil gunohlar xatolar bilan ma mag'rib o'rtasini uzoq qilgandek uzoq qil deb keyin dangasalik keksayish qarzdorlik gunohkorlik va qarzdorlikdan pano so'rayaptilar o'n sakkizinchi bob to'ymaydigan nafsdan panoh so'rash buni ham ko'p o'tdik besh ming to'rt yuz saksonikkinchi hadis abuhur roziyallhu anhu aytadilar rasulloh sallallohu alayhivsallam aytdilar lollohim men sendan to'rt narsadan paroh so'rayman foyda bermaydigan ilmdan xushu qilmaydigan qalbdan to'ymaydigan nafsdan va eshitilmaydigan duodan mana hozir mavzuga tegshlik joyi ana shu to'ymaydigan nafs odamni halok qiladi u qizg'anchiq hasadgo'y baxil hamma illatlar shundan kelib chiqadi endi foyda bermaydigan ilmni ham tushuntirdik bu odamni ziyoniga hujjat qurqa dunyoda mutakabbir bo'lishiga odamlarni oldida kulgu bo'lishiga olib keladi keyin eshitilmaydigan duodan panoh so'rash ham xuddi shunday odamni ollohni rahmatidan umidsiz qilib qo'yadi u ey shuncha qildim bo'lmadi qilmayman deydi duolar arami kelib bu esa kufr allohni duo qilmayman ollohga deb olish shaytonni xislati bu o'n to'qqizinchi bob al ochlikdan panoh so'rash ochlik ham bir illat haqiqatdan odam och bo'lganda ko'zi qonga to'lib xuddi shahvati kelgandek nima qilayotganini bilmaydi besh ming to'rt yuz sakson uchinchi hadis abu xurra roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar allohim men sendan ochlikdan panoh so'rayman u naqadar yomon yotoqchi va sendan xiyonatdan panoh so'rayman u naqadar yomon betona ochlikdan panoh so'rab u naqadar yomon yotoqchi deyilgani ya'ni och uxlash to'shakda yonboshlab naqadar yomon uxlash degani ko'ziga yuq kelmaydi odamni hammadan alam keladi shuning uchun ham naqadar yomon yotoqchi deyaptilar ammo endi xiyonatdan panoh so'rab u naqadar yomon betona u deyilgani betona aslida inson omonatini ishonib topshiradigan yaqini degani kiyimni astarini betona deyiladi arab tilida odamga ana shunday yaqin kiyimidek yaqin bo'lib ketgan odamini betona deyiladi endi tasavvur qiling o'sha şey xiyonat qilsa sizga alam qiladimi ana shuning uchun ham bu xiyonatni naqadar yomon betona naqadar yani yomon sirdosh bu

shiqoqdan panoh so'rash ya'ni urushqoqlik hamma bilan e, mana aytishish odamlarga ixtilof solish o'rtasiga shu shiqoq deyiladi nifoqdan panoh so'rash va yomon xuluqlardan panoh so'rash besh ming to'rt yuz sakson beshinchi hadisnhudan nabiy sallallohu Nabi alayhi vasallam mana shu duolar bilan duo qilardilar la la yakhşa, la va va yusma nafsin la tashba allohim men sendan foyda bermaydigan ilmdan hushu qilmaydigan qalbdan eshitilmaydigan duodan to'ymaydigan nafsdan paroh so'rayman dedilar so'ngra yana aytardilar allohim ya allohim men sendan mana shu to'rt narsadan panoh so'rayman dedilar endi bu hozir yuqoridagi mavzuga nima daxli bor deyilsa suil ahloqda bu o'shanga hozir shuning uchun kelsu axloqqa kiradi yomon xulqlar hammasi keyin besh ming to'rt yuz sakson oltinchi hadisda endi yuqoridagi avvalgi qismlarga shiqoq nifoqqa dalil keltiryapti endi mana panoh so'ranishi kerakligiga ab hur roziyalohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam duo qilardilar ollohmana xos dalil masalaga allohim men sendan shiqoqdan nifoqdan va suil axloqdan panoh so'rayman shiqoq aytdik odamlar bilan bo'linish ixtilob janjal tubalon nifoq tushunarlik s aloq yomon xulqlar hammasi umumiy yigirma ikkinchi bob alm qarzdan panoh so'rash besh ming to'rt yuz sakson yettinchi hadis oysha roziyallohu anhu aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'pincha qarzdan gunohdan panoh so'radilar rasulullohga aytilgan ya rasululloh bunchalar ko'p qarzdan gunohdan panoh so'raysiz shunda rasululloh aytganlar chunki kishi qarzdor bo'lsa gapirib yolg'on gapiradi va'da berib xilof qiladi yigirma uchinchi bob qarzdan panoh so'rash bu qarz bilan mag'rom ikkalasi bir biriga o'xshash narsa mag'rom degani ham shu haqqi sizda bo'lishi degani qarz bo'lsa birovdan hosdan pul olish yaqin ma'noda bir biriga besh ming to'rt yuz sakson sakkizinchi hadis abu said sadhudiy roziyallohu anhu aytadilar men rasululloh sollallohu alayhi vasallamni aytayotganlarini eshitdim auzu billahi min al kufri va dayn ollohdan men panoh so'rayman kufr va qarzdan deganlar shunda bir odam yo rasululloh qarzni kufrga teng qilyapsizmid ga birga panoh so'rayaptilarku ya'ni rasululloh sallallohu alayhi vasallam ha deganlar qarzni kufrga teng qilyaptilar qarzdor kofir degani emas bu oxiri oqibati kufrdek gunohkor qiladi odamni qarzdan shunga boradi degan ya'ni uchun bir xil panoh so'ralyapti ikkalasidan chunki yana bu yerda mana sababini aytgan ekan odam kofir bo'lsa jannatga kira olmaydi to'g'rimi xuddi shunday qarzdor bo'lsa hatto shahid bo'lsa ham qarzni to'lamagin jannatga olmaydi ana shu jihatdan kufr bilan qarzdan bir xil panoh so'raganlar besh ming to'rt yuz sakson to'qqizinchi hadis abu sadid hudiy roziyallohu ahudan nabiy sallallohu alayhi vasallam alloh sen bilan men panoh so'rayman kufr va qarzdan bir kishi qarzni kufrga tenglaysizmi deganda ha dedilar yigirma to'rtinchi bob qarz g'olib bo'lib ketishligidan panoh so'rash deb keldiyu rivoyatda o'sha ma'noda g'olib bo'lib ketishi degani ustiga ust qarz bo'lib ketib hech narsasi berishga to'lolmaydigan bo'lib o'tirib qolishda burnigacha qarzga botibdi deydiyu shunga o'xshagan ma'no besh ming to'rt yuz to'qsoninchi hadis abdulloh amr nasor roziyalalu <gazlar> ahdan rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana bu kalimalar bilan duo qilardilar qilardila allohim men sendan panoh so'rayman qarz g'olib bo'lishidan dushman g'olib bo'lishidan dushmanlarga kulgu bo'lishdan qarz g'olib bo'lishini tushuntirdik bungacha botib ketadi va dushman g'olib bo'lishini tushunardik endi shamata a'da degani har xil tafsiri bor uni qisqacha qilib dushmanga kulgu bo'lish deyapmiz shamata aslida birovni haqoratlash degani olloh asasi shunday holatga tushishki sizni ko'rib dushmaniniz xursand bo'lishi ana ko'rdingmi battar bo'lsin deb ana shunaqa holatga tushishdan panoh so'rash kerak dushmandan maqsad endi bu yerda siz o'zingizga dushman qilib olgan odamimiz emas kofir munofiqlar buni ostiga ularni oldida mag'lub bo'lib qolmasligimizdan panoh so'rash ham kiradi bir gunohimiz bilan ularni oldida shamanda bo'lmaslik shu manolar ham kiradi nima bilan bo'lsa ham dushman bizni ustimizdan kulaydigan holga solma bizni shu ada deyiladi yoki bir musibat tushib boshimizga ular xursand bo'lishi mana o'tiribdi yig'lab endi deb garchi masalan qo'rqmasak ham lekin qamoqdan panoh so'rash nimaga chunki xursand bo'ladi kofir munofiqlar mana aytuvdikku deydi shahid bo'lib vafot etish ham xuddi shunday aslida uni so'raymiz ollohdan lekin ana shu munofiqlar shunga o'xshaganlar o'shalarga kulgu bo'lib keyin bolalarimiz yig'lab xotinlarimiz ortimizdan qolib yig'lab o'tirishi shulardan panoh so'raadi shuning uchun ham o'shalarga ko'rsatmaslik kerak bugun odamlarga aabmas nima musibat tushsa boshiga telefonni qo'liga olib o'zini videoga olib yig'layotganini internetga qo'yadi birdaniga a bu shamatatul shamatatuladaga sabab bo'ladi dushmanlar ustidan kuladi battar bo'ldi deydi kerak emas shu nima musibat tushsa ham odamlarga uni ko'rsatmaslik kerak yigirma beshinchi bob al istiada min qarzni og'irligidan panoh so'rash ham aytdik yani o'sha qarzga botib ketishdan dola degani shu og'irlik besh ming to'rt yuz to'qson birinchi hadis aamolikrzyu

باوليك فتناسني يوما حديث عائشة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وفتنة النار وفتنة القبر وعذاب القبر وشر فتنة المسيح الدجال وشر فتنة الغنى وشر فتنة الفقر اللهم اغسل خطاياي بماء الثلج والبرد ونق قلبي من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس

masid dijal o'tdik masid dajal fitnasining yomonligidan boylik yomonligi fitnasining yomonligidan va faqirlik fitnasini yomonligidan va meni xatolarimdan qor bilan muz bilan poklagin va meni qalbimni xatolardan oppoq libos kirdan poklangandek poklagin kirdan poklaganingdek poklagin alloh men sendan paroh so'rayman dangasalik keksayish qarz va gunohdan bizga tegishli qismii boylik fitnasining yomonligidan panoh so'rash chunki kishi o'zini o'sha paytda olloh nazari tushgan menga deb o'ylab oladi ollohni aziz qildi deb o'ylaydi fitna qilayotganini allohni bilmaydi yigirma yettinchi bob al fitnati dunya dunyo fitnasidan panoh so'rash bu ham shu tamkin keldi deb o'ylabolmaslik kerak odam o'ziga ozroq bir sinov kelsa besh ming to'rt yuz to'qson uchinchi hadis musa abn sad aytadilar sad roziyallohu anhu u kishiga o'g'illariga ya'ni من شو كلمة لارد أورج ترك اللار أن النبي صلى الله عليه وسلم رواية خلال كلام اللهم إني أعوذ بك من البخل واعوذ بك من الجبن واعوذ بك من أن أرد إلى أرض للعمر واعوذ بك من فتنة الدنيا وعذاب القبر اللهم إن بخل بخلي دان فناصري من قل خالي دان سند فناصري من رزيل عمرك قيتر لنشتان سند فناصري من ودنيا فتنة سند سند فناصري من وقبر عذاب دان بيش من تورد توسن تورنج حديث سعد رضي الله عنه farzandlariga mana shu kalimalarni o'rgatardilar xuddiki maktab o'qituvchisi o'quvchilarga o'rgatgandek aytardilarki rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu narsalardan namoz har namozning ortida panoh so'rardilar so'rardilarma'nosi yuqoridagi hadislarni o'zi besh ming to'rt yuz to'qson beshinchi hadis umar roziyallohu anhudan nabiy sollallohu alayhi vasallam qo'rqoqlik baxillik yomon umr ko'ngil fitnasi qabr azobidan panoh so'radilar besh ming to'rt yuz to'qson oltinchi hadis umr ibn xattob roziyallohu anhu aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam besh narsadan panoh so'radilar besh ming to'rt yuz to'qson yettinchi hadis amir ibn maymun aytadilar menga ashabi muhammad sallallohu alayhi vasallam aytib berdilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam sho'x ya'ni qizg'anchiqlikdan jo'bin qo'rqoqlikdan fitnada sodir ko'ngil fitnasi va qabr azobidan panoh so'rar ekanlar besh ming to'rt yuz to'qson sakkizinchi hadis yana amrin maymundan nabiy sallallohu alayhi vasallam panoh so'radilar yuqoridagi ma'no yana yigirma sakkizinchi bob al istiada min zakar miham sharladik zakarni yomonligidan panoh so'raish o'sha hamma baloni olib keladi erkak kishini boshiga zakar ya'ni shu erkaklik a'zosi shahvat ya'ni besh ming to'rt yuz to'qson to'qqizinchi hadis shakal ib humay aytadilar men aytdim ya rasululloh menga bir duo o'rgating o'sha bilan foydalanay rasululloh aytdilar qul mana bu duoni ayt aytoollohim menga ofiyat ber qulog'im ko'zim yomonligidan tilim qalbim yomonligidan va maniyim yomonligidan ya'ni zakarini shahvat bugun qancha katta mansablardagi odamlar qarang ana shu narsadan dunyosida ham hali oxiratni qo'ying mansabidan mahrum bo'ladi hamma yoqqa sharmanda bo'lib bir fohisha ayol uni hamma yoqqa sharmanda qilib videoga olgan rasmga tushirgan qancha gap so'z ketadi endi oxiratda hali qilavering nimalar bo'ladii ortidan yigirma to'qqizinchi bob kufrni yomonligidan panoh so'rash besh ming besh yuzinchi hadis abu said al saidqudir roziyallohu anhudan rasululloh sollalloh alayhi vasallam aytadilar lh allohim men sendan kufr va faqrdan panoh so'rayman bir shunda ikkalasi tengmi dedi rasululloh ha dedilar buni ham shahladik faqat yuqorida kufr bilan qarz deb kelgandi bu yerda kufr bilan faqr deb kelyapti qarz ham faqrlikda chunki faqrlik ham o'sha kufrga sabab bo'lishini hozir aytdik mana missionerlar odamlarni faqrligidan foydalanib kofir qilyapti musulmon xalqlar faqirligidan kufr yurtlariga ishga ketib kofir bo'lib ketyapti kufr faqr kufrni yani ana shuning uchun ham çoğun endi mana qarang siyosat musulmon davlatlarga tog'utlar qo'yilib xalqlarini qashshoq qiladi o'sha dunyosini ham rivojlanishini istamaydi chunki faqir bo'lib kofir bo'lib ketsin deydi bir tiyin bersa odamlar o'shanga sotilib hammasi xoyin bo'lib dinini arzimas pulga sotsin deydi yani. dajjol ham shuning uchun o'ziga ergashmagan musulmonlarni hamma narsadan mahrum qilib faqr qilib qo'yadi ollohni zizni bilan albatta sinovularga bu musulmonlarga qancha odam kofir bo'lib ketadi o'shanda faqrligiga chidolmay o'ttizinchi bob al istiada mia dolal zalolatdan panoh so'rash firqalaridan ya'ni adashuv yo'llaridan besh ming besh yuz birinchi hadis musalama roziyallohu anhudan nabiy sallallohu alayhi vasallam uylaridan chiqsalar aytar ekanlar bismillah robbi avutu bika bismillah deb chiqib robbim men sen bilan panohlanaman toyilish adashishdan toyilish yoki adashishdan zulm qilib qo'yish yoki zulm ko'rishdan johillik qilib qo'yish birovga ya'ni yoki menga johillik qilinishidan azilla bilan adilla turup, bir biriga o'xshash zalla degani haqda turib toyib ketish bir joyga dolla degani bo'lsa to'g'ri yo'ldan adashib ketish degani ikkalasi yaqin ma'nu bir biriga shu ikkalasidan ham panoh so'rayaptilar zulm qilib qo'yish zulm ko'rish o'tdikmi shunda yangi narsa qo'shildi yana johillik qilib qo'yish birovga yoki birov menga johillik qilib qo'yishidan panoh so'rayman chunki ko'chaga chiqqanda odam mana shu narsalarga haqiqatdan muttalo bo'ladi yo birovga zulm qilib qo'yasiz yo birov sizga zulm qiladi yo birovga johillik qilib qo'yasiz yo birov sizga johillik qilib qo'yadi shularni hammasidan panoh so'raganlar o'ttiz birinchi adu dushman g'olibligidan panoh so'rash o'tdik besh ming besh yuz ikkinchi hadis ibn amr ibn nos roziyallohu anhuoa rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana bu kalimalar bilan duo qiladilar qiladilarollohim men sendan panoh so'rayman qarz g'olibligidan dushman g'olibligidan va dushmanlarga kulgu bo'lishdan o'ttiz uchinchi bob dushmanga kulgi bo'lishdan panoh so'rash ming besh yuz uchinchi hadis abdulloh amir roziyallohu ahudan rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana bu kalimalarni duo alloh men sendan panoh so'rayman qarz g'olibligi va dushmanlarga kulgi bo'lishdan sharladik o'ttiz uchinchi bob alharom keksayishdan panoh so'rash dunyo turguncha tur duo qilinmaydi nima kerak bir ko'rpa bo'lib yotish keksayib olib panoh so'ralinadi besh ming besh yuz to'rtinchi hadis usmon ibnn oz usmon ibnn abulos roziyallohu anhudan nabiy sollallohu alayhi vasallam mana bu duolar bilan duo qiladilarhollohi men sendan dangasalik keksayib ketishdan panoh so'rayman qo'rqoqlik ojizlikdan panoh so'rayman dunyo hayoti va vafot fitnalaridan o'lim fitnalaridan panoh so'rayman hayot va o'lim fitnalaridan mana harom keksayish mavzumizga tegishli qismi besh ming besh yuz beshinchi hadis amr nshayjaddiy rivoyat qiladi ya'ni allohni amri ostidan buham rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan eshitdim aytadilarnar alloh men sendan dangasalik keksayish qarzdorlik gunohkorlikdan panoh so'rayman sendan masid dajjol yomonligidan panoh so'rayman qabr azobidan sendan panoh so'rayman va do'zax azobidan sendan panoh so'rayman bob al istiada min qadar yomonligidan panoh so'rash endi bu kimdir aytsaki -e, bitilinganku desa to'g'ri o'shandan lekin panoh so'rash kerak ehtimol shunday bitilgan bo'ladiki aslida bu yomonlik kelishi kerak lekin bu so'raydi shuning uchun kelmaydi deyilgan bo'ladi shung uchun ham so'rash kerak baribir qaoy qadar yomonligidan panohni duoni agar qadarni biror narsa rad qilsa duo rat qiladi deyilganku shuning uchun ham besh ming besh yuz oltinchi hadis abuur roziyallohu ahudan nabiy sallallohu alayhi vasallam mana bu uch narsadan panoh daraki shaqo ada va so'radilarsufyan roiy aytyaptilar o'zi uchta hadisda lekin to'rtta bo'lib ketdi men to'rtinchisini zikr qildim chunki men yodimda yo'q unda bittasi qaysiligi deyapti shuning uchun to'rtta iqildilarda ya'ni mayli zarari yo'q bular hammasi paronso'ralinadigan narsalar to'rtta bo'ladimi uchta bo'ladimi nima bular birinchisi daraki shaqo ana shu qazo qadrda bitilgan yomonlikni yetishi degani suil hotima deb tafsir qilgan ekan ba'zilar badbaxtlik yetishi umr bo'yi yaxshilik qilib qilib oxiri bir haromda o'lish daraki shaqo degan badbaxtlikka yetish degan s keyingisi shamatatil ada buni sharhladik dushmanlarga kulgu bo'lishi ya'ni mana qazo qadari yomonligi buni tushuntirdik bir duo qilsa shu o'zgaradi deb bitilgan bo'lishi mumkin shuning uchun duo qilish kerak va keyingisi jahdil bala baloning juftidan ya'ni balo mashaqqatidan shiddatul balo degani sinov qattiq kelishi odam sinov ber deb so'ramasligi kerak qattiq kelsa chidolmasligi mumkin ya'ni va mana suyuti buni sharda aytgan ekanlar shu o'limni ixtiyor qiladigan darajada holatga tushish ya'ni bundan o'lganim yaxshi edi degan bir holatga kelib qoladiku odam ana shu darajada bir sinov ko'rishdan panoh so'rash kerak bundan o'lib ketganim yaxshi edi deb o'lib o'lolmaydi yashab yasholmaydi ana shu nima jahdil balo sinovni qattiq kelishi degan ba'zilar buni jahdil baloni pul kamligi bola chaqa kamligi deb tafsir qilgan ekan tushunarli yana bu yerda keyin s h salasa o'zi hadisda uchta kelgan fazakatu aaarbat men to'rtta zikr qildim deyaptilar chunki men qaysi biri o'sha bittasi yo'qligi yodimda yo'q edi shuning uchun to'rtalasini ham zikr qilib qo'yverdi o'ttiz beshinchi bob al istiaza min daraki shaqo yuqorida o'tdik badbaxtlik yechishlikdan yoki o'sha suul xotimadan ya'ni panoh so'rash besh ming besh yuz yettinchi hadis abu r roziyallh anhudan nabiy sallallohu alayhi vasalla qoziga qadar yomonligidan shamatil ada dushmanlarga kulgu bo'lishdan darakishaqo badbaxtlik yetishidan va jahddil balodan panoh so'rardilar sinov qattiqlikdan o'ttiz oltinchi bob junundan panoh so'rash jinnilik majnunlikdan ya'ni besh ming besh yuz sakkizinchi hadis anas roziyalohu anhudan nabiy salallohu alayhi vasallam aytadilarallohim men sendan panoh so'rayman jinnilikdan juzam mohovdan val baros pisdan va sayyil asqom va barcha yomon kasalliklardan har qanday kasalliklardan panoh so'rash shunga kiradi mana bugungi kunda vabolar viruslar o'ttiz yettinchi bob al istiada min aynil jan jinlarni ko'zidan panoh so'rash odamni ko'zi tiyishi bo'lgandek jinni ko'zini tiyishi ham bor ikkalasidan ham panoh so'radi besh ming besh yuz to'qqizinchi hadis abu said roziyallohu anhudan rasululloh sallallohu alayhi vasallam panoh so'radilar min va insi mana jinlarni ko'zidan va inslarning ko'zidan deb panoh so'rardilar keyin movozatayin tushgach ya'ni falaq va nos suralari o'shalarni oldilarida boshqa duolarni tark qildilar chunki o'shalarni ichida işte borda minal jinnati va nas deb kelganku falaq nos suralarida muhimi jinlar ko'zidan ham panoh so'rash kerak o'ttiz sakkizinchi bob al min sharril kibri kibrni yomonligidan kibar ekan kibr emas kibar ya'ni yomon qarish degani bu injiq chol bo'lish masalan injiq kampir bo'lib qolish qarib axloq yomonib ketadi odamni qariganda yosh boladan battar injiq bo'ladi yani an shundan panoh so'rash yomon keksayish ya'ni besh ming besh yuz o'ninchi hadis anas roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana bu kalimalar bilan panoh so'radilar alloh men sendan panoh so'rayman dangasalik keksayish qo'rqoqlik baxillik yomon qarish va dajol fitnasi va qabr azobining yomonligidan demak mana harom shunchaki qarishdan panoh so'rash bo'lsa suv suilkibar yomon qarishdan panoh so'rash hamma ham yomon qarimaydi to'g'ri lekin baribir birovga yuki tushadigan bo'lib qaraydi to'g'rimi o'shandan harom deb panoh so'ralyapti shunchaki qarish keyin o'z navbatida yomon qarishdan ham mo'min chol bo'lishidan ham panoh so'ralyapti keyingisi o'ttiz to'qqizinchi bob razil umridan panoh so'rash besh ming besh yuz o'n birinchi hadisdan inshaalloh davom ettiramiz allohu alam